Assalomu alaykum, kelinglar aka, qayerdan keldilaring? Sirdaryo Gulistondan. Sirdaryo Gulistondan kelishdi akalarimiz. Qani? Nomeri 20lik. Xudo xolasa kelaverasizlar. Instagramdan ko'rib keldik. Qani ta'mini ko'ramiz, hozir bahosini aytamiz. Xudo xolasa aka. Mana u regaz mana, mana unisi regazda. Ha, bizdan nariroqda nariroqda ikkisida to'xtabsizlar-da sizlar. Xo'p, bular kilosi aka 100 ming. Biz Instagramga yo'la tayyor ayyor bo'lib chiqishib oldi-da. Xo'p. Kalla pochcha. Aka aralashtirib solaveraymi? Hammasini yeymiz, bahosini aytamiz. Bo'ldi. O'tgan safar bu Namangandagiga borgandim. To'raqo'rg'ondagi. To'raqo'rg'onga. Buni ham yeb kelganman bu. Yaxshimikan u ham? Ha, u ham zo'r. Xo'p. Shinavandira shu Buni qora kesak go'shti bo'ladi. Tilam bor aka? Bilan solib. Yana nimasi qoldi solmagansiz? Hammasidan soldim. Tuyoq solmabman aka. Foydan soling. Tuyoq. Keldik keldik aka. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. 350 kilometr yo'l. Mana aka. Xo'p. Bu bitta. Shundan ham soldim. Xo'p. Hozir yana mos qo'yaman. Tilimiz. Xo'p, 93 minglik. 110 ming. Xo'p. Adanazi beringlarchi. Sizga videosini va nomerga bor-ku. Ha. Videosini olib tashlab qo'yamiz. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. Telegramga. Ha, hozirgi nomerga. Instagramimizda подписчик mana shu bunaqalaringiz bor. Ha. Mana O akalar mana. Подписчигimiz. Atila bizlab kelishibdi. Kelib keling, spetsial. Yana keling. Xudo xolasa, Qolgan boshqa odamlardan ham yetalab keling. xudo xolasa aka.